chiroyli salomlar sizga. O kuyov bolamiz kulib bordilar-ya. Yoqimigina qolsin. Yoqadi-da endi. Shuncha yillar ko'rsatib kutgan malikalarini Allohim shunday onalarga olib kelib qo'ydi. Ko'p yashanglar. Salom tamom. O'g'il tug'ib kerilgan, kelin olib suyungan. O'g'il tug'ib kerilgan, kelin olib suyungan. Qabul qiling qaynonajon sizga salom yor yor. Yana salom yor yor. Baxmal ko'rpa taxlagan, voy kelinimga deb saqlagan. Qabul qiling oyijonisiz sizga yana chiroyli salomlar. Boshamiz Nasibaxondan. Ana endi onajonlariga chiroyli ta'zimlar. Qiz boqqaningizga rahmat oyijonisi. Munosib insonlarga qo'shqo'llab topshirayotganingiz uchun rahmat. Bilmaganni bildirgan, voy hamma ishni to'ndirgan. Qabul qiling onajonisi, mehribonisi. Sizga salom yor yor. Yana salom yor yor. Endi kelin boshla. Birinchi o'ng tomonga, keyin chap tomonga o'girilamiz-da. Mehmonlarga bitta chiroyli ta'zimlarni bajo keltirib qo'yamiz. Mehmonlar shundoq qilamiz. Quruq qo'l bilan emas, hech bo'lmasa qarsanglar bilan qabul qilib olaylik. Eshik qoqib kelganlar, to'y muborak deganlar. Eshit oling mehmonjonlar, sizga salom yor yor. Yana salom yor yor. Ko'z tegmasin so'zlarida bollari, yuzlarida hollari. Qabul qiling ammajonlar, xolajonlar, omoqjonlar, opajonlar. Sizga salom yor yor. Buvijonlarimizga assalomu salomlar. Ko'p yashang. Endi kelin boshqa. Kuyov bolaga yuzlanamiz. Kuyov bola Abdulloh kelin boshiga yuzini o'stirib olamiz-da. Bunday qilamiz. Kuyov bolamizni do'stlari tashqarida. Yolg'izliklarini bildirmaslik uchun qiych o'qtiramiz. Kelishdik-ya. Kastam shumlar yarashgan. Hozir ham qo'yiversa qizlar qarashgan. Shuncha qizlarning orasida Nasibaxonni tanlagan. Kuyov bolaga ko'p salom, salom, salom. Yana salom. Bek yigit, boy yigit, ota-onasini duosini olgan solih yigit. Mana shu chiroyli salomlar sizga. O kuyov bolamiz kulib bordilar-ya. Yoqimigina qolsin. Yoqadi-da endi. Shuncha yillar ko'rsatib kutgan malikalarini Allohim shunday onalarga olib kelib qo'ydi. Ko'p yashanglar. Salom tamom. Bu yog'iga endi sovg'alar bilan borib kelib boshamizni qo'llaridan bir piyola